O'tayapman bu sinovli yo'llardan, dars olib dard hasrati bor dillardan. Umringizni tilab uzun yillardan, Yaratganga duo qildim zorlanib. Yaxshiyam siz borsiz, jonim bolalarim. Yana Haqqa shukur aytgum albatta, yashaganim uchun hurmat izzatda, yana shunday huzur va halovatda. Inshaalloh duodadir qo'llarim. Yaxshiyam siz borsiz, jonim bolalarim.